Bo'ldi, ona, jonga tegdingiz. Ey, yana nima bo'ldi? Ko'rmaysizmi onamni, aqli o'rgataveradi, o'rgataveradi, jonimga tegib ketdi. Jonga tegdimi? Charchadingmi? Bo'ldi. Muammoing hal. Nega bu yerdamiz, aka? Nima bo'ldi? Onang o'ldi. Endi senga aql o'rgatmaydi. To'xtang, to'xtang. Nima deyapsiz? Muammoing hal qilib berdimmi? Yo'q, orqaga qaytaring meni, aka. Gapirishdan oldin o'ylash kerak. Nolishdan oldin qadrlash. Qadrlash uchun odam bo'lishi kerakmi? Eh, odamlar, odamlar. To'xtang, to'xtang, aka, men tavba qildim, aka. Onamni qaytarib bering, aka. Tavba qildim, tavba qildim. Ona. Alo. Ona. Meni kechiring, ona. Men ona o'g'lingizni kechiring, ona. Ko'zni ham vaqtida ochgan yaxshi.